Jobir, yangi yil keldi. O'yinchoqlarni olib chiq bacham. A, Jobir, yangi yil keldi diyoman. O'yinchoqlarni olib chiq bezaylik. Qo'g'irchoq deysizmi? Yurakka uyraldi bu. O'yinchoqlarni olib chiq. A, Taka to'kildi bu kar kunda. Jabbar! Jabbar! Otang cho'qirabdi, kar kunda otang cho'qirabdi. Chor, ey otangni oldiga, ey harom. Ya og'zingga chichaysan. Bacham, archani bezataylik. Ey kaqsanglar qani, qanaqa archa? Bu birinchidan archa emas, tut bu garang. Ikkinchidan bu salla uying yo'q. Nimani bezatmoqchisan, man tushunmayman. Uchinchidan uying choving yo'q. Salla bir beyurt, bir beong, begarang. Xullas, mana bu o'g'lingga men o'zi aytaman, zakonni joyida o'yinchoq archa parcha olib beraman, ketirib, lekin bera bezatishi yo'q. Tushundingmi? Xira bezatsang u san problemang. Olaqa tush. Ol. Borid aka, man nimaga bera olib keldingiz? Bera Buxorodagi eng katta yarmarka, Yangi yil yarmarkasi bo'libdi. Tushunyapsanmi? Bu yerni oti Bukvar, yur ichkarini ko'rsataman man senga. Ha, yuring. Maya qara, Bukvarning Instagramiga obuna bo'lgan obunachilariga bitta 2 metrlik archa shunday podarkaga beryaptilar. Shuning uchun sen ham obuna bo'lib qo'y, tushundingmi? Siz ham podpiska qilib qo'ying. Yexdonni. Og'zingni yop, og'zingni yop. Maya qara, undan tashqari Yangi yil uchun kerak bo'layotgan любой xil bezak tezaklarni shu yerdan olib bilasan, tushundingmi? Zo'r ekan. Borid aka zo'r bo'ldi. ha? Zo'r bo'lgan o'yinchoqchalarni olding, ana bilan olib borib uyga nima qilasan? Ha? Dard esa kar kunda va ushla buni Yangi yilni ham ko'r qilib. Jingle bell, jingle bell, rock. Jingle bells.